Barcha assalomu alaykum. Bugun men sizlarga yana bir funksiyani ko'rsatmoqchiman. Masalan, deylik, mana shu yozuvni men teng o'rtaga qo'ymoqchiman. Buni ko'pchilik nima qiladi? Mana bunda probel qiladi, taxminan qo'yadi. Bu albatta noto'g'ri. Buni o'zini bajaradigan funksiyasi bor. Mana bunday, demak, kerakli joyni belgilab olamiz. Mana bu yerda qarang. Mana kechirasizlar, mana chap tarafda turibdi. Mana o'zi avtomatik teng o'rtaga qo'yadi. O tarafga qo'yadi. Hamda mana bu funksiya nimaligini hozir ko'rsataman. Masalan, mana shunday to'yla tekst bo'lsa, mana bunday turadi-da bu aslida. Mana bunday turadi, lekin mana buni qilsak, teng mana shu yerga teng taqsimlab beradi. Mana orasiga probellarni o'zi avtomatik qo'yib, teng taqsimlab beradi, chiroyli ko'rinishga keladi. Mana shunaqa gaplar, do'stlar.